Va assalomu alaykum, paxtabotimiz mehribon xalqi, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Xudo xohlasa, biz oz qoldi, yaqinda ochilishini e'lon qilamiz. Haligi nimani xabar qilmoqchimiz, bizda haligi yolg'on xabar bo'lmaydi. Mana hali ishchilarni olamiz degandik, hamma mana yerda turibdi. Endi haligi bu yerda 1000 ta, 2000 ta odam ishlamaydi, manaqa haligi 30-40 ta odam ishlaydi ekan. Shunga hamma rozi bo'ladi. Akamiz ham qachon ochilishini aytmoqchi. Hello，棉花州的帕克巴特的老百姓，欢迎你们，我们即将开业，期待你们的大驾光临，谢谢。 Zo'r, zo'r. O'zim aytib beraman, biz ham u bolaga ishonmovdik, rosa hali честный, zo'r bola ekan, hammani yig'ib berdi, молодец bunga deyapti. Tez orada ochilamiz, bizni kuzatib boringlar, layklarni ayamasdan bosib, obuna bo'lib qo'yinglar deyapti. Zo'r подарка larimiz bor, xudo xohlasa, bizni kuzatinglar, hamma yo'q zo'r. Mehribonlarim, ana shuning uchun bizni kuzatishda davom etinglar, bizda yolg'on bo'lmaydi. Xudo xohlasa, biz ochgan kanalimiz hamma yoqda rostini gapirib yoritishga harakat qilamiz. Mana haligi aytgan gapimiz ustidan chiqib, mana xudo xohlasa, hamma ishlayapti. U hali hech qanaqa bir hali tanish bilish nimalik yo'q. Biz hali kuzatib borsanglar, hamma yo'q yaxshilikka. Xudo xohlasa, kelajakda bir yangi haligi nimalar bor, manfaatli narsalar. Shuning uchun ko'ryapsiz hamda obuna bo'lib qo'ysanglar, hech ola ketmaydi. Mana shu yerlarga bitta layk bosib qo'yasizlar. Manaqalar yomon itbekar olma, hamma yoqda otib o'ynayapmiz. Bularni endi to'kaversak, bular ham charchab ketishdi, haligi nima qilishaverib. Mana shunga to'ymay qo'yaveraylik, ko'rib qo'ysa bo'laveradi. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar, rahmat.